Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bitta pritsepimiz sotilgan. Размер i 2,60 ga 1,70 размер da bo'lgan. Otga mo'ljallab olganlar pritsepimizni. Pritsepimiz juda baquvvat, 1,5 tonnaga mo'ljallangan. Endi bizlarda bitta yangiligimiz bor. Pritsepni bitta pasport bilan kelib, narxini bo'lib, bo'lib, bo'lib to'lashga pritseplarni tayyorini olib ketishlaringiz mumkin yoki заказ asosida ham tayyorlab beraveramiz. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Har xil pritseplarimiz tayyorlari ham bor, заказ asosida ham tayyorlab beraveramiz. Ikki mostuk, bir mostuk pritseplarimizning tayyorlari bor. Labolarga ham tint qilyapmiz ana. Yana bitta заказ pritsepimiz tayyorlayaptilar. Pritsepimiz 2,60 ga 1,60 размер da bo'lgan. Mana, ramalar qalin швеллер dan qilingan. Qalin швеллер dan qilingan. Kreli ichkarida bo'lgan. Murojaat uchun telefonlarimiz mana 99 577 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Bizlarni yangiligimiz agar ma'qul bo'lgan bo'lsa, bitta layk bosib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Endi pritseplarni oldindan to'lasiz, bitta pasport bilan bo'lib, bo'lib, bo'lib to'lashga beryapmiz. Kimga ma'qul bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Pritsep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahrida.